Bu aktyorchimisiz? Yoshligida travma olgan. Bitta analiz qilyapsiz, a? Ovqatimga qarashim kerak. Voy, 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 qayting. Hozir va shu yerga qayting, o'tiring. Ovsinlar, terapiyani boshlaymiz. Sizlarga вопрос. O'zinglar bilan честный bo'lib javob beringlar. Kim sizlarni раздражать qiladi? Ya'ni jahlinglarni chiqazadi. Manimi? Mani g'iybatchilar, jabrdiydalar, Jabrdiyda pozitsiya. Pozitsiyasi. Beparasatlar, palakatlar ham jahlimni chiqaradi. Voy, mana o'zini gapirdi hozir. Menga qarang, siz hozir g'irt o'zingizni gapirib berdingiz. O'zi? Bu siz, g'iybatchi ham, jabrdiyda pozitsiyasi ham bu siz. Bo'pti, ovsin. O'zingiz bilan ham честный bo'lib analiz qilingchi. Kecha nima shashlikni o'zingiz olib kirib yedingiz? Ah, gumonlar. Ovsin, siz gumonlar ichida yashayapsiz. Siz gumonlaringizni ketkazishingiz kerak. Biz самоценность imizni ko'tarishimiz kerak. Masalan, brilliant balchiqqa tushsa ham nima bo'ladi, savol sizga? Qiymatini yo'qotadi. Yo'q. Yo'qotmaydi. Biz ham brilliantmiz. Состояния mizni ko'tarishimiz kerak, energiyamizni ko'tarishimiz kerak, самоценность imizni ko'tarishimiz kerak. Ovsinlar. Mani erim gul ham bermayapti, e'tibor ham bermayapti. Kutuvlar. Manga qarang. Kutuvlaringizni ichida yashayapsiz-ku. Nimaga kutasiz? Sizchi qachon norozi bo'lgan narsalaringizga rozi bo'lasiz? Ana undan keyin tugaydi. Tushundingizmi? Yig'ishtiring tushishni. Allo. Ha? Qayerda? Gul beribdi? Voy, nimaga gul beradi? Mana qadrim qochib turing nariyoqqa, e. Hozir ko'rsatib qo'yaman mana bu degan bor. Ovsin, xavotir olmang, ovsin. Vaziyat kelib. Yashayvering, ovsin.